Salomat bardam. Assalomu alaykum, qadrdonlar. Mana Andijon bozorida Cobaltdan boshladi. 2015, 1 yevro. Краска lari qanaqa, hoji aka? Краска mana shu ikkita qanotida to'liq, oldin усилитель lar yechilmagan. Родной. Orqa qanotida пятно si bor. Пятно si bor. Yurgan kilometrlari-chi? 335 ming. Motorlar bir boshdan boshlaymiz mana. Motor, коробка, ходовой, hamma yog'i zo'r. Tamam. Усилитель lar yechilmagan ekan. Konditsionerlarga ishlayapti. Ichki salonlarni ko'rsatamiz. Yurgan kilometr 335 ming. Mashina идеальный holatda ekan. Orqalarini ham ko'rsataylikchi. Сиденья lari ham Sidionadan ekan. Mana mashina. Metan gaz. Запаска lari bor. Puli nechi pul endi, hoji aka, buni? 2015, 335 ming yurgan, gen chiqaveradimi? Chiqadi. Yetmagan bank qo'laveradimi? Bo'laveradi. Puli nechi pul endi, hoji aka? 6600 ga bermadim. Qo'shilsa berasiz. 700 bo'lsa beramiz. Telefon raqamingiz? 99 99 ming 474 474 47 33. 47 33 ga telefon qilaverasizlar. O'ta ham chiroyli mashina ekan.